Qodir quloq. E, qo'shni, yaxshimisiz? Anaqasi yo'q. Oo, ko'rdingmi? Qizim Koreyada o'qish bitirib keldi. Tabriklayman, tabriklayman. Ming bor uzr, qizim. Endi naryoqlarda o'qish sanga emas-da. Bechora otangni kasriga qolding-da. Jam, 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 kulmanglar ha. O'zi taqdir bularni ustidan kulib o'tiribdi. Yo'q, hazil, Qodir quloq. Menga qara. Bilaman, yozi chillasida orqang shunaqangi kuyyapti. Ana chaqaloqlarni ko'tib tushsa surtadigan присыпка bor-ku. O'shani surtgin, achimaydi. Давай, Qodir quloq. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Butun mahallada bizni oila gap so'z. Yasha, qizim. Voy, yaxshimisiz? A, qizingiz Koreyada o'qiydi ekan, sovchilikka keluvdik. Qodir quloq, a bizni uyga o'sha sovchilar kelyapti. Sanki kelmayaptimi? Kelmaydi hamda. A, qizingiz o'zi qaysi institutda o'qiydi? Texnologiya fakultetiga joylashgan kollaboratsiya mexanizatsiyaga kiritilgan kitobning qizil mamlakatiga kirib ishlaysiz. Ana, ko'rdingizmi? Ismi esingizda qolmaydi. Qizingiz bitta koreyscha gapirib bersin, maktabda dars berardida. Koreyscha gapir. Angru mehrimi? Tojikcha gapiryapsan, koreyscha gapir deyapman. Junsang, Jumon, Oshin. Tangem. Tangim. E, bizga qizingiz yoqmadi. Ketdik, anaqa qaraylik. Voy, anta bitta qizim bor ekan. Nima yoqmaydi? Dahka. Ha, qanaqa gapiryapsan? Faqat Koreyada kino ko'rdingmi, nima bo'ladi? Hey! Qizim, siz qayerda o'qigansiz? Avvalambor so'zimni assalomdan boshladim. Assalomdan boshladimmish. Yersiramay o'l. Men Toshkent Perfect universitetida o'qiyman. Kontraktlari ham arzon. 8 million so'mdan boshlanadi. 1,5 ming kishilik yotoqxonasi ham bor. Har bir talabani o'zlari ish bilan ta'minlab berishadi. Bo'ldi, men sizni kelin qilaman. Xolajon, men ham so'z boshimni avlodimdan boshladim. Nimada? Assalomdan. Ha. Voy, menga yoqmadingiz. Ha, qo'shni, 4-0. Suxoy. Boshlandimi? Yomonam yonyapti. Choy qaynadim, bolam. Yo'q-da, ular pastga qilyapti, dada. Ada Qodir quloqni qizi zo'r o'qishga kiribdi-da. Eslatma shuni. Orqaga zo'r yonyapti, dada, choy qaynayapti.